Assalomu alaykum PUBG'chilar. Sabachka shu ko'y uchun xizmat 2 yildan maq o'z mijozlariga xizmat ko'rsatib keladi. Shu paytgacha hech qanaqa muammo bo'lmagan. Mashinliklarga aldanib qolmasdan bemalol yuzsiz servisimizdan foydalanishlaring mumkin. 100% ishonchli, tezkor va arzon. Bemalol foydalaninglar. Bo'lmasam videoga qani ketdik. Yakuza Live. Oy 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 oy. Reloading. Kill. Cover me. Assalomu alaykum, bizlar keldik. Ramazon yo'lini izlab keldik. Bula nimaga o'lmayapti bula? Yo'qda kul. Mondo pul. Qora qo'lini misol pul. Misol pul bog'ida. Bog'ida anor. Baqirma, Zayna. Yubilate. Cover me. What? Kulak berardim, nechisan? Reloading. Правило номер один. Никогда не сажать. Хочу. Cover me! Едем, просто едем. Кэс! Бро, you're unskilled. Reloading. Wish. Ебал, ты серьезно, мама? Ты серьезно утром? Ма, ищем, мама, настрел, амберс, ищем, мама. Ой, настрел, да? Ма, настрел, ищем, не дам, без угольного, мама. Спектакль окончен. Hammaga assalomu alaykum. Sizlarga ishonchli, arzon, sifatli va garantiyalar to'g'ri kerakmi? Unda Dreamsale kanaliga obuna bo'lib qolamiz. Dreamsale kanaliga ssilka opisaniyada va kommentariyada bo'ladi. Har bitta taklif uchun o'zim garantiya beraman.
Astonagus. Oy. Yakuza kanalı kaydı. Kaydı yok. Biz ne oldu böyle olsun? Reloading. Cover me. Uy bölü. Ot sezliğine hayran kalan. Reloading. Half of the match is over and the red team is in the lead. Ничего не слышу я, блин. Cover me. Sing for my sake. Moving to the tune. Reloading. Peek me, bro. Reloading. Vay man buldum. Vay okay oldis. Şanası mı? Şanası mı? Yani. Mangi shoni okay. Mangi shoni. Бля, как не хочу PUBG играть, ебать. Хочу в CS играть. Cover me. Enemy down. Reloading. Не, у меня кем я так. Ой, не мой нейс кем, окей. Я вообще зверь. Molla ki dismotivation be rossu. Oy. Esta la coche. Oy. Nana. Reloading. Rahman danat lucun. Ne me manu kom timi tamam dikti ya. Zainab mandu uçup gene kanu bu mis bir Karaka. Kulima otama. Cover me. Oy orqamdan otishga haddi sig'adim, okey? Otmadimi? Killing spree for the blue team. Yo'q, jonimdan chiqdim yoningga. Cover me. Voy, okey, yotolidim-u. Tarakan, tarakan siz akasiz. Ana boshlandi ketdi. Reloading. Cover me. Ay, shu yerda mana strellaring bari bir. To'ridan chiqaman. Ko'rdingizmi? The blue team leads with 30 seconds left. Otam sizga kech. Koşma. Oldis.
Ol dedi değil mi? Bu tribalajı. Taktika kıl dedi, taktika. Ol dedi. Точно. Точно, братишка. Вой! Blue team victory. Optike herhangi bir oyun ile. Давай. Ана пробуй.